Dasturimiz davom etadi. Yurtimizda Italiya tashqi ishlar va xalqaro hamkorlik vaziri Luigi Di Maio mehmon bo'lib turibdi. O'zbekiston Respublikasi investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi hamda tashqi ishlar vazirligida bo'lib o'tgan muzokaralarda siyosiy, diplomatik, savdo-iqtisodiy, ta'lim, turizm va boshqa sohalardagi O'zbekiston-Italiya hamkorligining dolzarb jihatlari muhokama qilindi. Италия Республикасы Ташқи ишлар ва халқаро ҳамкорлик вазири Луиджи Ди Майо, Ўзбекистон Республикасы инвестициялар ва ташқи савдо вазири, бош вазир ўринбосари билан учрашди. Муллоқотда сармоявий ҳамкорлик ва саноат кооператсияси соҳасига алоҳида эътибор қаратилди. Шу нуқтаи назардан Ўзбекистонда тоғ-кон саноати, металлургия, электр, нефть-химиё саноати, шунингдек, қурилиш материаллари ишлаб чиқаришда илғор Италия технологияларини жори этишни назарда тутувчи йирик лойиҳаларни амалга оширишда Италия компанияларининг фаол иштироки қайд этилди. Икки мамлакат мутахассислари va ishlab chiqaruvchilarning intensiv bog'dorchilik va dorivor o'simliklar, xususan zafaron yetishtirish sohalaridagi muvaffaqiyatli hamkorligi ham yuqori baholandi. O'zaro savdoni jadallashtirishga doir samarali chora-tadbirlarni ishlab chiqish maqsadida ikki tomonlama idoralararo hamkorlikni yo'lga qo'yish zarurligi qayd etildi. Shuningdek, tomonlar o'zaro manfaatli hamkorlikning yangi istiqbolli yo'nalishlarini topish maqsadida ikki mamlakat ishlab chiqaruvchilari va tadbirkorlar o'rtasida bevosita aloqalarni mustahkamlash bo'yicha qo'shma tadbir tashkil etishga tayyor ekanliklarini bildirdilar. O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligida bo'lib o'tgan uchrashuvda tomonlar turli darajalarda bo'lib o'tadigan tadbirlar jadvali, xususan Toshkent shahrida o'tkazilishi rejalashtirilayotgan tashqi siyosat mahkamalari rahbarlari darajasida Italiya Markaziy Osiyo 2-chi vazirlar uchrashuvi yuzasidan fikr almashdilar. Ma'lumot uchun, O'zbekistonda Italiya investitsiyasi ishtirokidagi bir qator korxonalar faoliyat ko'rsatmoqda. Parlamentlararo aloqalar ham izchil rivojlanyapti. Xususan, savdo-iqtisodiy, sanoat kooperatsiyasi va eksport kreditlari bo'yicha hukumatlararo ishchi guruh o'z ishini davom ettirmoqda. Madaniy gumanitar aloqalar doirasida esa Toshkentda Turin Politexnika universiteti faoliyati yo'lga qo'yilgan. Uchrashuv davomida mintaqaviy xavfsizlik masalalari, jumladan Afg'onistondagi vaziyat ko'rib chiqildi. Italiya tomoni Yevropa mamlakatlari va boshqa davlatlar fuqarolarini evakuatsiya qilish jarayonini tashkil qilishda ko'rsatilgan salmoqli yordam uchun O'zbekistonga minnatdorlik bildirdi. Tomonlar Afg'oniston yo'nalishidagi masalalarni, mintaqaviy xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash, shuningdek, Afg'onistonga inson parvarlik yuklarini yetkazib berishdi. Hamkorlikni davom ettirishga tayyor ekanliklarini ma'lum qildilar.